Do'stlar, UFC janglaridan pul ishlab olishni xohlasangiz, ushbu video kommentariyasida omad silkasini qoldiraman. Ro'yxatdan o'tayotganingizda Vodiy TV promokodini kiritsangiz, birinchi to'ldirilgan pulingizga bonus tariqasida 2 million 600 ming so'm bonus qo'shib beriladi. Assalomu alaykum Vodiy TV kanalimizning MMA muxlislari. O'zbek o'g'lonlari MMA dunyosini zab etmoqda. Hozirgina Yaponiyada o'tkazilayotgan aralash yakka kurashlar bo'yicha Ryzen 42 turniri doirasidagi biz uchun ahamiyatli jang yakunlandi. Unda o'zbekistonlik ilk Ryzen jangchisiga aylangan Ramazon Temirov yaponiyalik Yuta Hamamoto'ga qarshi oktagonga ko'tarildi. Jang birinchi raundning o'zidayoq referi tomonidan to'xtatildi. Temirov kuchli zarbalar evaziga raqibini nokautga uchrata oldi. Bu Hamamoto uchun 8-chi jang bo'ldi. Uning hisobida 5 ta g'alaba bor edi. Bugun u 3-chi mag'lubiyatini o'zbek o'g'lonidan qabul qilib oldi. Ramazon Temirov so'nggi jangini 21 noyabr kuni Nayza FC 48 turniri doirasida braziliyalik Kyle Alenarga qarshi o'tkazib, muddatidan avval g'alaba qozongan edi. Akalar, to'liq jangni mazza qilib yuqori sifatda ko'rmoqchi bo'lsangiz, kommentariyada Telegram kanalimizning silkasini qoldirdim. Tezdagina o'tib tomosha qilishingiz mumkin. Vodiy MMA Telegram kanalimizga to'liq jangni allaqachon yuklab qo'yganmiz. Agar rolik sizlarga yoqqan bo'lsa, Ramazon Temirovning zarbasiday moshni like bosib qo'yasiz. Sizlar bilan Vodiy TV kanali bo'ldi. Yaqin soatlarda ko'rishguncha.